Xabar qilinishicha, 30 kuni Birlashgan Davlatlar Tashkilotining umumiy yig'in zalida Kishilik huquq oliy komissari Michelle Bacheletning vazifasidan ayrilish murosimi bo'lib o'tgan. Michelle Bachelet Uyg'urlarning kishilik huquq doklatiga aloqador dokladni e'lon qilmaganligi uchun G'arb davlatlari va kishilik huquq tashkilotlarining tanqidiga uchrab kelgan edi. Shundaqdimi, nurg'unlagan kishilik huquq tashkilotlari va siyosiy aktivlar Bachelet hech bo'lmasa vazifasidan ayriladigan oxirgi kunlarda Uyg'urlarga oid dokladni e'lon qilishi mumkin degan umidini saqlab kelgan. Holbuki bu umid muso'g'ichilashgan. Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan terror siyosati xalqaro jamiyatda oshkor bo'lib, nurg'unlagan davlat va tashkilotlar Xitoyning Sharq Turkistondagi jinoyatlarini irqiy qirg'inchilik deb bekitdi va bu sababli Xitoy bir qism embargolarga duch keldi. Buningdan qattiq beyaram bo'lgan Xitoy rejimi Sharq Turkiston masalasida yolg'on tashviqotlarni kuchaytirayotgan bo'lib, bu qitim Uyg'urlar yana Osiyo, Afrikadagi bir qism davlatlarning Jenevada turishliq vakillar umiga Sharq Turkistonni ziyorat qildirib, ularning ko'zini bo'yashga uringan. Atalmış Uyghur Avtonom Rayonluq Partiya Komitetining sekretari Ma Xingruy qatorliqlar 26 avgust Urumchida atalmış Xinjiangda ziyorati bo'lgan Osiyo, Afrikadagi bir qism davlatlarning Jenevada turishliq vakillar umigidagilar bilan ko'rishib, xalqaroda kun tartibga kelayotgan Sharq Turkiston masalasini ko'z bo'yashga uringan. Tayvan tunji qitim havo sohasiga xiloflik qilgan Xitoyning uçqushsiz aeroplaniga ogohlantirish o'qi otdi. Tayvan matbuotlaridagi xabarlarga qaraganda, Tayvan armiyasining Jimin mudofaa qo'mondonlik shtabi Xitoy uçqushsiz aeroplanlarining Dadan oroli, Erdan oroli va Shili oroli ustidan uchayotganligini bayqagan va uçqushsiz aeroplanni o'q etib ogohlantirgan. Türkiye Devlet Müdafiə Ministeri Hulusi Akar, Türkiye armiyasının komandalları bilan birga do'st va qarindosh davlatlarning davlat müdafiə ministerleri ve muavin ministerleri bilan ko'rishdi. Minister Akar onun taklifiga binoan Türkiye'ga kelgan Azerbaycan Davlat Müdafiə Ministeri General Zakir Hasanov, Shimoliy Siprus Türk Cumhuriyeti Tashqi ishlar ministeri Taksin Ertuğruloğlu, Qozog'iston Davlat Müdafiə Ministeri muavin General Sultan Kamaldinov, Qirg'iziston muavin mudofaa ministri general Akil Ibrayev va O'zbekiston muavin davlat mudofaa ministri polkovnik Hamdan Kashiyev bilan Davlat Mudofaa Universiteti Quruqliq harbiy maktabida o'tkazilgan yig'inda ko'rishdi. Qozog'iston prezidenti Qosim Jomart To'qayev o'zlarining qonun bilan idora qilish, davlat va hamma odam uchun barobar fursat prinsipiga asosan yangi Qozog'iston qurilayotganligini bayon qildi. To'qayev 13 avgust Qozog'iston asosiy qonun kuni munosabati bilan tabrik so'zi qildi. To'qayev bu yilgi asosiy qonun kunining alohida siyosiy ma'niga ega ekanligini bayon qilib, mamlakat miqyosida asosiy qonunga tuzatish kirgizish, umumiy xalq orasida ovozga qo'yishning natijasi xalqimizning davlatimizga yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan universal islohotini kuchli qo'llaydiganligini ko'rsatdi dedi. Rossiya Tashqi ishlar ministerligining xabar qilishicha, Azerbaycan-Armeniya chegarasini bekitishdagi ikki taraf komiteti Moskvada yig'in ochgan. Egilishicha, yangi yig'inning vaqtimi diplomatik yo'llar orqali qaror qilinadi ekan.